Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan bugun yana Dilmurod Toshdemir. Do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmangizlar. Bugungi bo'ladigan videomiz mana Surxondaryo viloyati Bandixon tumaniga borib keldik, yangi rayon ekan. Xudoga shukur, Bandixon tumanimizga yaxshi prokuror ketdi, Sa'at Murod aka. U bilan yaxshi gaplashdik, chuqur gaplashdik, yaxshi inson ekan. Ko'pchilikka yordam qilgan ekan. Lekin dispitini gapiraman, to'g'ri gapni gapiraman, oldingi prokurorimizga sal bor edi endi, to'g'risi. Sal bir muomalasiga bor edi. Boshqa tarafini bilmadim, muomalasiga bor edi. Bandixonda o'zgarishlar yaxshi. Sa'at Murod aka, mana shuncha kishiga uy qurib beribsiz, shuncha kishiga mana yaxshilik qilibsiz. Otangizga rahmat aka. Mana sizdan men minnatdorman, o'zim ko'rdim, mana ko'zim bilan ko'rgan narsam bo'ldi. Telefonda o'zingiz ko'rsatdingiz, o'zingiz suhbat qildingiz, yaxshi kutib oldingiz. U joyda gap bo'lishi mumkin emas, muomalangiz yaxshi. Keyin Bandixon tumani hokimiga o'tsak, O'tkir Choriyev aka. U ham yaxshi o'zgarish qilyapti. Mana deysiz, Bandixonimiz ancha obod bo'lib qolgan. Eng asosiyda Bandixon tumanimizga mana yaxshi prokuror kelibdi. Nisbatan men tumanda ko'p shug'ullangan bo'lsam, unday prokurorimiz ko'p kelgan prokuror unaqa yaxshi emasdi, to'g'risi. Yashirmayman, o'zicha gapiraman, unaqa yaxshi emas. Lekin bugun Sa'at Murodovga kelgan prokurorimiz juda ham yaxshi inson ekan. U bilan gaplashdim, juda ham chuqur gaplashdim. Sa'at Murodovga sizga rahmat, mana shuncha kishiga shu yordam berib, shuncha kishiga uylar qurib beribsiz. Otangizga rahmat, onangizga rahmat. Bu narsaga minnatdorman aka. Endi bir ikkita xalqlar xalq gapirgan bo'lsa, mayli ular gapiraveradi. Do'stlar, agar bironta murojaatlar bo'lsa, ko'rib turibsiz, pastda raqam turibdi. Raqamga Telegram orqali murojaat qilasizlar. Telefon emas, Telegram orqali faqat murojaatlar qabul qilamiz. Mana shu raqamga murojaat qilasizlar. Bugungi bo'ladigan videomiz shu yerda. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.